Алейкум, дыйкандар! Бүгүнкү күндө 16 май 2025 жыл. Бүгүн биз өсүмдүк талаасындабыз. Пияздарды көргөнү, азыр пиязы бар келди, пиязын алып келди. Пиязды чындыгын айтканда жакшы каралбаптыр. Эми не то агрономдорго туура келип калганбы, билбейм. Ошондуктан дагы мен видео кылып чыгарып коюп атам. Дыйкандар, сиздерге болушунча пайдам тийсин деп ушундай нерселер менен бөлүшүп атам. Колдон келишинче жакшы агрономдорду, окуган агрономдорду неме кылып, ошолордон совет алып, ошолор менен иш кылгыла. Ошого мына жөнөтүп коюп атам. Мына ошо видео тартканы келдим, ушул нерсеничи сиздер менен бөлүшөйлү депчи. Пиязды жакшы, бирөөлөр айткан экен, бизге келди, биз келип көрдүк. Кудай кааласа, эми биз менен иштешти баштады. Мындай эффектин сиздер менен бөлүшөбүз. Кудай кааласа, пияз пышайын деп калыптыр. Кудай кааласа, буга дагы колдон келишинче жардам кылабыз деп, удобрениялар бергенге аракет кылабыз, чоңойткон астын. Кудай кааласа, 10 күндөн кийин дагы эффектин, бунун дагы эффектин бөлүшөбүз сиздер менен. Ассаламу алейкум.